Klichkomen sizga жекпе жек ұйымдастырса, қызық болады ғой Иван Кличкомен? Bizda boshqa цель bor, xudo xohlasa. Ол сізге қызық емес, иә? Yo'q. Ол қарсылас ретінде көресіз бе оны негізі? Uni o'zini yo'li bor, mani o'zimni yo'lim bor. Mani promouter, menejerlarim hal qiladi hammasini. Жақсы. Олимпиаданың қанша дүркін чемпионы болу үшін не істеу керек, кеңес айтыңызшы. Ko'proq mehnat qilish kerak. Еңбек. Еңбек. Өзбек боксы несімен мықты? Mehnati bilan. Еңбегі. Тағы да қандай да бір құпиясы бар шығар, иә? Yo'q. Секрет? Секрет bizda boks yaxshi ko'rishadi, ko'proq mehnat qilishadi, chunki bizda birinchi, ikkinchi, uchinchi nomerlar hammasini уровень i bir xil. O'shaning uchun manimcha natija yaxshi bo'lyapti. А что скажете сопернику? Ринг покажет все. Қазақстан жайлы ойыңыз қандай? Әдемі. Қандай қазақша сөз білесіз? Білетін шығарсыз. Бар сөзін білемін. Түсінесіз толықтай. Түсінемін, сөйлесемін. Жақсы, онда өзбек ағайындарға сәлем жолдап жіберіңіз біздің жанкүйерлерімізге. O'zbekistonlik, qozog'istonlik og'aynilarga, barchasiga qo'llab quvvatlay turinglar, xudo xohlasa yaxshi boy ko'rsatamiz.